Assalomu alaykum, qadrli obunachilar. Vobkent tikuv mashinkalari jamoasidan yana bir aksiyani qaynog'i. Xo'p, Sunstrong overlock tikuv mashinkamiz. Mana tikishlarni o'zlaringiz ham ko'rishlaringiz mumkin. 4 tuplik overlock bo'ladi. Качество si zo'r. И плюс o'zini to'g'ri choki. Oddiy mexanik to'g'ri chok. Bular ham xuddi mana shunaqa stollarimiz stolga bo'ladi. Qolgan mashinkalarimiz kabi. Bu mashinkalarimizni установка, доставка xizmatlari bilan birga 5,5 million so'm ikkalasini qo'yyapmiz. Xudo xohlasa, kimga kerak bo'lsa, aynan Instagram va YouTube tarmoq foydalanuvchilarimiz uchun shu videoni ko'rib keldik deydigan mijozlarimizga bonuslarni ham qilib beramiz. Mashinalarimizga 3 yil motorga va plata qismiga garantiya bo'ladi. Качество si zo'r. Ulgurib qolinglar, yaqinlaringizga jo'natishni ham unutmanglar. Hammaga rahmat.